Hai, salam do'stlar. Atgan soat 7:07. Disneyga mangduq. DT ang qulaylik Disneyga berish uchun taksilarning necha soati bormiz. Disneyga birdamdilam DT bilan berib vaqt bo'ldi. Shunga DTni tanladik. Shunga bilan men DTga jo'nab bolalarga Disneyga berib nima ish qilsa bo'ladigan, nima ish qilsa bo'lmaydiganlik to'g'risida bir yo'g'on kengash açdım yig'in. Bu bolalarimiz pek gap anglaydi. Nima desek hadab shuni qiladi, pek aqlli ish qilib, pek aqlli. Bu yig'inlarni hech bo'ldik. Balalarımızın hayatında tuncu qıdım DT'ye degan bu narsaga o'tag'izdik. DT'ni tiyan qilg'izdik balamizga. Hamma odamning mashinasidan bo'lmaydiganligi, DT'larga mi chiqadiganligi, hamma odam bundan mashina bilan yashamaydiganligi to'g'risida tushuncha berib qo'ydik. Andan keyin Disney'ninki ishkini oldiga keldik, paydo tutdik. Paydolardan keyin mana Disneyga sog' salomat kirib oldik. Kirishimizga ham bizni mushtalar qarshab ketdi ya. Balalarimiz degan xo'sh bo'lib degani ko'rib. Bular bilan ko'rish bo'libmi shu Disney'dagi eng yaxshi budjet o'yin Jalabi hayda shu o'yinni o'ynash uchun paydo turib kirdik. Bu o'yinni men pek yaxshi ko'raman. Har qitim Disneyga kelsam, cho'qim 2 qitim yo 3 qitim o'ynamay ketmayman bu ish qilib buning amroqligimdan. Bu intayin peyzaj chiqib o'tazanglar bir xil shunday maydonga berib qolgandek buning kinosini hamda demisam hammanglardek ko'rib bo'linglar. Bu kino hamda dunyoga dangliq kinolarning birisi. Ish qilib buning ichidagi bu o'yinini mo'ash kinodeklam yasab o'tgandaylik kinodagi manzaralar ko'z oldimga keldi. Şunun bilan bu yerdan o'ngishlik chiqib oldik. Chiqib bolalarimiz Disneyning o'yab-yerlarini payqirab judi qash o'ynaylik desam, yo ash misildab bu bolalarim. Anadikimiz Dipensionga kirdik. Depension deganmi? Endi shu bütün o'yinlarning ichida odamga eng rohat berishlaydigan o'yinda. O'tgandan keyin dunyoning eng güzel yerlariga olib kirdi. Ash manzaraning ichiga kirib ketisizda, ash manzaraning ichida o'zingiz bodeklamay qilsiz bu o'yinda. Balalarımga bağın yerlerinin ne ekanligini hammani tushuntirib, tunishtirib mangdim. Mush o'tloqlarga kelsak, ash o'tloqning bir purqini qo'ydi da, dal mush o'tloq deganda his qilamiz o'zimizni. Mana shunda qaranglarmi manzaralarning payzligini. Ma ekranda bunda chiqqan bilan, ma naq maydonda bo'lsanglar mush yerga bag'andaklar mashlagan jo'jimi. Hech yaxshi ko'rmash qilib mush Disneyning degan payzligida bu dunyoda olti tanlanma gap bu Disneydan. Az hem saz degan şumu ya. Az bo'lganlik uchun vahshiy saz bo'lib ketgan bu Disney. Ish qilib, shu Disneyga jildi kavatimiz hamda uda 5-yil 5 yil bo'ldi. Har yil kelamiz. Boshqa vaqtchilarga bo'lsam qat'iy bag'im kelmaydi ish qilib. Bu ya'niki yeydigan bengurlarni alamatda ish qilib. Yemek-ishmeklari bak qimmat bo'ldi bu Disneyda. Shuning uchun og'dek bo'lsa, agar Disney kirsanglar o'zinglar yeydigan narsalarni azroq tiqib akrasanglar bo'ladi. Mana endi bizlar paradda mushni deb akilganmiz shu bolalarning eng yaxshi ko'radigan shu bolalar eng amroq qo'nchoqlarningki odamlashtirgan nusxasi mush yerda paraddan o'tib berdim. Bolamning otisi ma bu. Set yaxshi ko'rdim. Xo'sh ketgan. Şeyde Ayşe Goncu degan Aysa Goncu deb qapti ekan. Men shu üç tarafdan vaqirab tillab meni Aysa emas o degan Ayşe deb to'ydirib etdi. Bolamning aksi ma bu, o'g'limning aksi keldi. Xo'sh bullab maladigan shu bolalar eng xo'sh bo'lgan ya mush paraddan Disneyga kelsanglar 2 maydon ko'z tutdim. Ani kechlik ko'rinishim va kunduzda 2 qitim jami 3 qitim keras. Çok bolalarni ko'z tutdim. Uchlisini to'liq ko'z tutdim bolalarga. Mush yerda bolalar eng xo'jalik topadi. Qizim qaranglar, otisini uyga qaradi. Men yana bir otisiya, birinchi otisi mana Ayşe otisiga ma u. U tasqaldi yig'lab ketgan. Tasqaldi ayay meni vag'li, mening qizim jugurib chiqib. Shib ketibdi. Shuni bilan bo'ladi. Xo'sh, bular hayajonlanib, qilib birdamgacha mushiq kelami desam, ishlamsizlar. Bir xil xayol surib qopti qizim. Anadikimi shu tishiga ayrandab mush o'yin bormani cho'qim o'ynanglar. Kichik bolalar o'ynag'lim bo'ldi ko'shan chiqdi. Ey, si payzadanglar. Disneydagi o'yinlar bir-birisidan payzaj qilib, bunda quta deydig'ini yo'q ish qilib. Degan xo'sh bilan men Disneyni yaxshi ko'rmadim sizlar. Men erim meni zangli qilib, mush butun 10 odam kiribdi. 10 odamning ichida eng xo'shili senkensa desa ola degan tasdiqlab bu gaplarni, ya'ni meni zangli qilib, bolalarimiz sendek xo'shal emas degan deydi. To'g'ri, men Disneyni bek yaxshi ko'rma. O'g'limning otisi bor anglamaydi. Bu yil Aylisini bek yaxshi ko'rdi. Shuning bilan bir şey akirib, cho'giltib chiqdim. Ma'lum Famozninki uyiga bir şeylarga akirdim. Xo'sh bular chunki o'zlari ilk denjil ko'ygan bo'lgandan keyin mana maydonda ko'rib bunda qilsa tig'mi hayajonlanib ketar ekan.
Yerip kaldık lekin düştüğün gün boğanı ve işi yerip ketdi bu Disney'ga özüňlarni çıňdap kirmeseňler bir gün ýolmaňdagan iş bolmaşdy diýip. Beklam adam beklam çarçaýdy. Bulturlady mu halebi telerim batdy, hali ýetişdi. Majily men qeryp gaga okşaýmyn. Şunçilik yerip ketdim, düşdüň gün boğan jagda halym qanmady ya, yelim çiketdi. Şundak bolsunmu ýene ballarymy emrah bolmasa bolmaýdy, men oturup duray diýen gepni uqmay taň sokuldap jüdüm kendi. Mawu hudi diýen qonçaknynki işki, mawu ýyly hudina taňwan gosy. Imam peyzamış uyla, balanlaryň ekeseňler hemmen asasy oýundylar. Muna Disney'deki en pitchet bir oyun bulmağı yoklama, 5 set kıcı işçi diyen mo. 5-6 kıtım oynasanız bulduğun. İki balam oynayaldı ya şimdi ya. Ve işi peyzam oldu. Şundan geçtik baratık geldi. En xatarlik iş mana kovu başlandı. Disney'nin 5 set kuta bulana iki olsanlar. Ve işi ölüp gitsizler. Tünügen mala ilişe degen gibi tuyguzup tazı attı konmamıştı bir tağanasını. Şundan bir muncuk kuyulup çıktık. Lekin balla ve işi hoş buldu. Üzümüzmü bek hoş bulduk. Valla diyen yeri buna diyetiyordum. Uxlapla kaldı. Yatak qaytıp kelgen iki oyuncuklarını görüp yana içilip gitti. Hatta emdi Qampucan'a barımız veytan. Emse etki Qampucan'ı yana bir sayat kılımız dostlar. Hayır hoş. Ben uxudum, bek çarçadım.